Navbatdagi mashinamiz 2016-yil Nexia 2. Mashina zo'r holatda. Mashina пробег i qancha? 180 ming. Краска lar qayerda? Bizga пятно si bor. Bir dona. Bir dona пятно si bor ekan. Mashinani saloni ham zo'r holatda turibdi. Metallar bor ekan. Kalpaklargacha turibdi. Kalpaklargacha turibdi. Ko'raverasizlar. Mashina qayerniki? Mashina Qo'qonniki, ko'raverasizlar. Telefon raqamlari? 90 90 308 308 17 17. Shu raqamlarga bemalol chiqaverasizlar, do'stlar. Mashina lekin zo'r holat, olasan, minasan degan mashina, navbatdagi mashinamiz. Pastdan YouTube'dami bu? Ha, yil nechi? 2015-yil Nexia 2 chiqib qoldi. Nechi pul deyapsizlar? 6000 deyishyapti ekan. Ko'raverasizlar, mashina yaxshi. Краска lar qayerda? Краска si toza 6000 ga. Zo'r narxga sotishyapti. Ko'raverasiz, 6000 ga краска si toza mashina.